Отабек Сатторий судини бутун Ўзбекистон, бутун дунё кузатиб келди. Одам ўлдиргани йўқ, ватан хоини эмас. Салларни орқалади, мен турман деб президентимиз чиққанди. Яна битта блогерни қамадик. Ҳамма блогерларни биз оғзини тинчитамиз, чакагини ўчирамиз деганга кечириб қўясизлар. Биз ундан баттар кучлашиб, кучга тўламиз. Сутам, прокурорам, ҳокимам Отабек Сатторий ozodlikka chiqarsa, butun dunyo hammasilarni duo qiladi. Hali jinoyati, aybi hali o'z tasdiqini olgani yo'q. Hali viloyat sudiga beriladi, oliy sudga beriladi. Albatta Otabek Sattoriy ozodlikka chiqadi. Nimaga 6 yil 6 oy berilyapti? Nima bu? Odam o'ldiribdimi? Yo o'g'irlik qilibdimi? Yo vatan xoinimi? Yo davlat sirini chetga olib borib chiqib sotyapti deganmi? Nohotki bitta sud Otabek Sattoriyni qiyotgan yaxshi amallarini nega gapirmayapti? Bizning orqamizda prezident turibdi. Men hamma blokerlarni Nasim Xolibni, Shuhrat Musayevni, Otabek Jo'rayevni, Islombekni Nasimjonni va butun O'zbekiston blogerlarini va chet el blogerlarini birlashishga chaqiraman. Duxi sinmaydi, butun O'zbekiston blogerlari birlashadi. Demak, bitta Otabek Sattoriyni qamab, butun O'zbekiston blogerlarining og'zini yopib, ko'zini yumushga hech kimga yo'l berilmaydi. Lekin bu inson bu insonni qamashi orqasida katta kuch turibdi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatib boruvchilar, O'zbekiston xalqi, mutasaddil tashkilot rahbarlari. Mana bugun Otabek Sattoriy sudini butun O'zbekiston, butun dunyo kuzatib keldi. Men iltimos qilardimki, o'zimizni dinimizdan, islom dinidan roza Ramazon oylari kuni o'zimizni din kechirimli bo'lishi uchun Otabek Sattoriyni bizga internet orqali surxondaryolik blogger butun dunyo kuzatib borganmiz. U inson ham O'zbekiston uchun, O'zbekiston xalqi uchun, O'zbekiston farovonligi uchun prezidentimizni hozirga chiqargan qarorlaridan kelib, har bitta blogger, jurnalist yoritib borayotgan blogerlarni men orqasida turibman. Endi bu oldingi zamon emas. Sallarni orqalaydi, men turibman deb prezidentimiz chiqqanlar. Albatta blogerlar O'zbekiston hayoti bo'yicha, O'zbekiston hayoti bo'yicha xalqimizni farovonligi uchun, tinchligi uchun xalqimizda mashi xalqimiz tomonidan bitmagan ishlarni, nohaqliklarni yoritib chiqish maqsadi bo'lgan. Bu vatan xoini emas, davlatimizga qarshi ish qilayotgani yo'q, o'g'irlik qilayotgani yo'q. Odam o'ldirgani yo'q, vatan xoini emas, xalqlarni to'zitish emas, birlashtirish. Lekin haqiqatan e'tiborsiz qolgan qishloqlarni, e'tiborsiz qolgan xalqni muammosini ko'tarib chiqqan inson deb bilamiz. To'g'ri, qaysidir ma'noda u chiqishlari kimgadir yoqmaydi. Tanqidni hamma ham ko'tara olmaydi. Lekin men iltimos qilardimki, Otabek Sattoriyni otasini ko'ringlar, onasini ko'ringlar. Butun umr mashi tug'ruq xonada odamlarni, ko'pchilik insonlarni onalarni ona bo'lishiga, o'sha farzandlarni tug'ilishida ko'pchilik insonlarning jonini saqlab qo'ygan inson ekan. Otasi ham butun umr oddiy xalqimizga yurtimiz farovonligi uchun xizmat qilgan oddiy sodda velosipedda yurgan kambag'algina inson ekan va uni sinisi, ayoli, ikki farzandi otasiz, ota mehriga to'ymashiga biz roza Ramazon kunlari ko'pchilik roza tutyapti, 5 mahal namoz o'qilyapti. Mana ertaga hayit kuni shu insonga sud tizimidan, prokuraturadan ma'lum anu haqmi, nohaqmi shu jahliga tiyib qo'ygan hokim buvadan men iltimos qilaman. Hurmatli hokim buva, siz
bu insonga agar kechirsangiz shu ota-onasi uchun, ikkita farzandi uchun shu bola yosh 80-yilgi bola ekan. Bu bolalarimiz, nevaralarimiz tengi insonlar deb hisoblaymiz. Sizning yoshingiz ulug', bundan ham ulug' bo'ling. Lekin prezidentimiz aytganday kechirimli bo'lishimiz kerak. Alloh tomonidan ham mana Qur'onda ham aytilgan. Alloh tomonidan ayb tan olinsa, haqiqatan bilib bilmay qilgan gunohlarni men to'q oxiratgacha men kechiraman degan. Bu Allohimiz Qur'oni Karimda yozgan. O'sha uchun bu yolg'on dunyo. Har bitta o'zbek xalqi butun kuzatib turibdi. Agar sutam, prokuroram, hokimam Otabek Sattoriy ozodlikka chiqarsa, butun dunyo hammasilarni duo qiladi. Bu bilan hozir Otabek Sattori qamadik, yana bitta blokerni qamadik. Hamma blokerlarni biz og'zini tinchitamiz, chakagini o'chiramiz deganga kechirib qo'yasizlar. Biz undan battar kuchlash kuchga to'lamiz. Negaki bu bizning orqamizda prezident turibdi. Men hamma blokerlarni Nasim Xolib, Shuhrat Musayev, Otabek Jurayev, Islombek, Nasimjonni va butun O'zbekiston blogerlarini va chet el blogerlarini birlashishga chaqiraman. Nimaga? Prezidentimiz qanday siyosat olib boryaptilar? Men bormagan, men ko'rmagan, o'sha qaysidir byurokrat ko'rmagan, tepada ko'rmagan xalqqa noroziligini yo'q qilish uchun bu blokerlar xizmat qilyapti. Adolat, haqiqat uchun bular xizmat qilyapti. Xo'p, telefonni sindiribdi. Telefon o'rniga 5 millionli telefon so'rabdi. U 5 millionli telefon emas, 5 milliardli telefon ichida arxivida ma'lumotlar yotgan bo'lishi mumkin. Kompyuterida 100 millionli ishlagan mehnati yotgan bo'lishi mumkin. Men o'zim tushunishim bo'yicha bular hokim bilan bularning o'rtasidagi nizoni o'zi kelib chiqishi bularni Otabek Sattoriyni uyi buzilgan. Uyi 10 xonali uyi buzilgan. Bular ko'chada qolgan. Lekin ancha vaqt portalga yozgan, yozmagan joyi qolmagan, abrashina qilgan bu o'zini haqqini himoya qilish haqqi bor. Xo'p, shu olingan uyini o'zini haqqini talab qilish kerak. Mo'sht bu qurgan uylari, turgan joylari o'sha yerda 100 ming dollar yo'qmasa 1 million dollarga ham baholash mumkin. Nimagaki kindik qoni oqib tushgan katta bo'lgan joyi, o'zi o'sgan qovlisi, o'zi o'rgangan uyi, o'zi ildiz yozgan joy, daraxtlari ekilgan, o'sha paxsadan bo'ladimi, pishgan qishdan bo'ladimi? Qanaqa uy bo'lsa ham har bitta insonga shu qurilgan uy tug'ilgan joyi million dollardan oshiq deb hisoblayman. Bu birinchidan. Hozir arzimagan ikkita dom berdi, u ham noqonuniy desa, telefonini bozorda sindirib tashab, telefonini vazmistit qilish uchun u javobgarlikka tortish uchun qasddan bu pastapga qilib pora oldi desa, ming yilli ani oldingi chiqishlarini mana shu reshotkani ichiga tiqib qo'yib, Otabek Sattoriy qamab qo'yib, u borib kelib sudda qatnashishi mumkin edi. Hali jinoyati, aybi hali o'z tasdiqini olgani yo'q. Hali viloyat sudiga beriladi, oliy sudga beriladi, albatta Otabek Sattoriy ozodlikka chiqadi. Nimaga 6 yil 6 oy berilyapti? Nima bu? Odam o'ldiribdimi? Yo o'g'irlik qilibdimi? Yo vatan xoinimi, yo davlat sirini chetga oborib chiqib sotyapti deganmi? Yo nima deydi, anu qasdan bu nohaq bu reportajlar chiqaryaptimi? Chiqaryotgan hammasi minglab aholi Toshkentdan, O'zbekistondan, butun respublikadan, o'sha Surxondaryodan qarashgan xalqi hammasi kelib sudda kutib turibdi. Xatabi minglab kelayotgan odamlarni albatta e'tiborga olish kerak. Agar Otabek Sattoriy haqiqatdan yomon odam bo'lsa, mingtalab blogerlar, butun O'zbekiston xalqi, ota-onalarimiz bormas edi. Demak, qaysi joyi yo'li yo'q. Kalish loylada yurib shaharga chiqishyapti.
uyida gaziga yoqishiga gazi yo'q. Narga ko'chaga yo'l qurilgan, narga ko'chaga gaz o'tirilgan. Bu oddiy xalqqa gaz ham yo'q, svet ham yo'q. Tezay yoqyapti deb chiqsa nimasi yomon ekan buni? Nohotki bitta sud Otabek Sattoriyni qiyotgan yaxshi amallarini nega gapirmayapti? Otabek Sattoriy tarafidan butun xalq kelyaptiki, bizani gazimiz yo'q edi, svetimiz yo'q edi, yo'limiz yo'q edi. Bizaga shu Otabek Sattoriy aralashgandan keyin bizaga gaz kelyapti, svet kelyapti, yo'l kelyapti, adolat kelyapti, haqiqat kelyapti, e'tibor kelyapti deb nimaga bu sud buni himoya qilmayapti? Men hamma sudlarni demayman, sudlarni men juda oliy janob, prokurorlarni ham juda oliy janoblarini bilaman. Oliy sud, viloyat sudlari butun respublika sudlarini juda oqilona sudlarini men yaxshi bilaman. Bu qamagan bilan bu menimcha bitta blogerga emas. Shu bitta blogerni qamasak, boshqa blogerlarning ovozi o'chiladi deyapti. Yo'q. Hech qachon butun O'zbekiston blogerlar bundan keyin kuchaysa, kuchayadi. Duxi sinmaydi. Butun O'zbekiston blogerlari birlashadi. Demak, bitta Otabek Sattoriyni qamab, butun O'zbekiston blogerlarining og'zini yopib, ko'zini yumushga hech kimga yo'l berilmaydi. O'shuning uchun Nasimjon, Nasim Xolib, Shuhrat Musayev, Sirojiddin, Otabek Jo'rayev va butun O'zbekiston blogerlarini yig'ilinglar Toshkentga. Toshkentda men deputat sifatida, xalq noibi sifatida, xalq vakili sifatida prezidentga eng ishongan haqqoniy hozir oborayotgan to'g'ri islohotlarni qo'llab-quvvatlovchi deputat sifatida men chiqish qilaman. Albatta, qonun, adolat o'rnatiladi. Otabek Sattoriy mo'sht qattadir aybi bormi, yo'qmi? Lekin 6 yil 6 oy bu juda ko'pdi. Farzandini ko'rdinglar Otabek Sattoriyni. Ikkita farzandi yig'layapti. Ayoli yig'layapti. Onajon yig'layapti. Nohotki O'zbekiston xalqini shu sudni, shu prokuraturani, yo'q shu qamayotgan insonlarning ota-onasi yo'q, opa-singilli yo'q. Nohotki shundoq ukasi yo'q, yo'q o'g'li yo'q, farzand yo'q. A bu endi o'sib kelyotgan Otabek Sattoriy 80-yil hali bola-ku. Nima? Odam o'ldirsa, davlatimizga xiyonat qilsa, yo narkotik sotsa, yo davlat xoini bo'lsa, yo boshqa jinoyatchi bo'lsa, qamaganda maylimi? Lekin bu inson, bu insonni qamashi orqasida katta kuch turibdi. Demak, jurnalist, blogerlarni og'zini yumsak, bittasini qamasak, qolgani hammasi jim bo'ladi degan qaysidir hech kimni shaxsiga tegmayman. Uzoqni ko'zlamagan va o'zini nima deydi? Noto'g'ri fikri bilan o'z obrigiga, boshqalarning obrigiga, O'zbekistonning obrigiga anaqa yetkazish kerak emas. Shavkat Miromonovich hozir shunaqa siyosat olib boryaptilarki, bundan buyog'i orqaga qaytmaymiz. Men blogerlar, jurnalistlarning orqalarida men o'zim turibman deyaptilar. Men orqalarda turaman, sizlarni himoya qilaman. O'sha nohaq ishlayotganlarning rasmini chiqaringlar. Shu insonni familiyasini yozib ko'rsatinglar. Qo'rqmasdan chiqish qilinglar. Negaki mani siyosatim shu. Kim mani siyosatimni qo'llasa, rasmini chiqaringlar, familiyasini chiqaringlar. Butun xalq bilsin shuni deyaptilar. Demak, biza yo tanqidni ko'tara olmaydigan insonlar tarafida bo'lishimiz kerak, yo prezidentimiz tarafida bo'lish kerak. Biza prezidentimiz tarafidamiz. Demak, hozirgi kelayotgan islohotlar, Shavkat Miromonovich to'g'ri olib boryotgan islohotlari, oshkoralik, jurnalistlarga 4-chi hokimiyatga yo'l berilyapti, blogerlarga yo'l berilyapti. O'zimizni kamchiligimizni chet eldagilar emas, o'zimiz ko'tarib chiqib, o'zimiz to'g'rilaylik deyaptilar. Xalqimiz keyin emas, bugun yaxshi yashash kerak deyaptilar. Ana shuni uchun Xudo xolasa Otabek Sattoriyga ozodlik talab qilaman. Iltimos qilaman. Ol sud sud ma'muriyatidan, prokuraturadan bu bilan sizlarni obrigingizga chiqib olmaydi. Otabek Sattoriyni prokuratura ham ozodlikka talab qilishi mumkin. Sud ham talab qilib chiqarishi mumkin.
hamma anaqalar qamab qo'ygandan keyin, любой qamab qo'ygandan keyin u odamga tosh otish, bo'xton qilish, ikkinchi tarafdan svobodnik kelib, gaplashib, uyushtirilib, u odamni jinoyatchi qilish mumkin. O'shanda ham haqqoniy emas. Quruq gap bilan didi. Baraka topkirlar. Gazni oborib o'lchatayotganda, shopirni to'xtatganda sallani bitta hech qanaqa aybinglar yo'q. Sizlarga e'tirozimiz yo'q. Lekin gazni xalqqa berayotganda aldamanglar. Tarozinglar bormi? O'zi xalq nochar, o'zi oydan oyga zo'rg'a kunini ko'ryapti. Shuni haqqoniy qilish uchun Otabek Sattoriy taroziga tortib, anu nonni yeb turib, shopir rolda qilib, nonni yeb turib gaplashyapti. Bunga taqiq qilsa, agar gaz tashuvchiga taqiq qilsa, non yeb bemalol gaplashadimi? Non ham o'tmaydi agar bosim bo'lsa. Shu uchun mana bitta ham bu tuhmat Otabek Sattoriyga qilingan tuhmat. Shu uchun bu ham ayb ham bekor. Bozorga kirganda u yerda qanaqadir sir bor. Shu sirni Otabek Sattoriy chiqarish, chiqarmash uchun bozorkom hokimiyat bunga qarshi ish qildi, uyushtirdi, telefonni olib berib, shartta telefonni oldi deb pora bilan deb olib qamab qo'yishdi. Bu ko'chadan qatnash kerak. Yo'q, kechirasizlar. Mani telefonimni sindirib qo'ydi. U bergan 5 millionlik telefon kapeka. Uni ichidagi ma'lumot 5 milliardlik bo'lishi mumkin. Unda boshqa ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Semeyni ota-onasini rasmi bo'lishi mumkin. Ota-onasini, bolasini raddomdan olib chiqqan informatsiyalar bo'lishi mumkin. Uyidagi kompyuter olib ketilib, qo'lidagi telefonlar olib qo'yilib, keyin buni qamashyapti. Iye, qani bu sudda adolatligi? Bir tomon emas, ikkinchi tomonni gap bosim qilib turib, ikkinchi tarafni dalil ashyolarini yo'q qilib turib, Otabek Sattoriyni qamab, buyog'dan uyushtirib, jabrlanuvchilar paydo bo'lib qolyapti. O'sha ko'chada jabrlanuvchiga ham o'xshamaydi bu insonlar-da. Kelib Otabek Sattoriyni qamalish uchun bu uyushtirilgan ish. Shuning uchun men iltimos qilaman, Otabek Sattoriy ozodlikka chiqish kerak. Butun dunyo bo'yicha bu sharmanda bo'lish kerak emas. Mana shu yerda oliy sud, oliy hokim Otabek Sattoriy ozod etilsin. Keltirilgan bajlar anaqa, bu melki xuliganstvo ekradim, boshqa ekradim, xo'p telefon so'rabdi. Uni telefoni 5 million emas, 5 milliard bo'lishi mumkin. Uni ichidagi ma'lumot 5 milliard bo'lishi mumkin. Uyi masalasi bo'yicha ham uni yashab turgan, tug'ilgan joyi, ota-onasi bilan qiynalib 11 xonali, 12 xonali qurilgan uyi 200-300 million emas, baholangan 200-300 million emas, milliard bo'lishi mumkin. Mani ham uyim man uchun onam mashti bizani bunyod qilgan otam onamni ko'z qo'llari qo'yilgan eshiklar qurilgan uylar man uchun bu ham agar bozorda agar 500 ming dollar bo'lsa 500 ming dollar emas 5 million dollar deb hisoblayman uyimni. Nimaga? Bu man tug'ilgan joy. Man mashti uni bo'sganman. Mani ota bo'am 7 pushtam. Man Qibray tumanida Durmonda turaman. Mani Sulaymon otam 115ga chiqib mashta yashaganlar. Mani adam yashaganlar. Men uchun aziz onam yashaganlar bu yerda. Aka-ukalarim mashta katta bo'lganmiz. Men katta bo'lganman mana shu uyda. Mana shu uy men uchun misoli hozir bozor narxida 500 ming dollar bo'lsa, men 5 million dollar deb hisoblayman. Men uchun bu behisob hisoblanadi. Bu birinchidan. Xuddi shunday Otabek Sattoriyning ham oldingi uyi 10 xonali, otasi mana ko'ryapsizlar, valsipedda yelib, onasi raddomlarda ishlagan, kunutun bola chaqasi bilan shu 10 xonali uy qurishgan. Otabek Sattoriyning uyi ham 500-600 ming dollardan oshishi mumkin. Mush 1 million dollar bo'lishi mumkin. Nimaga? Tug'ilib o'sgan joyi eng qadrli bo'ladi. Har bir inson Andijondami, Farg'onadami, Surxondaryodami, Qashqadaryodami, Toshkentdami, Qibraydami tug'ilib o'sgan uyi, ota-bobosi qurgan uy shu inson uchun bozorda 500 ming dollar bo'lsa, bu 5 million dollar biz uchun. Nimaga? Otamni ko'zi, Sulaymon otamni. Betta 7 pushtimiz bordi keldi qilingan, xudoylar qilingan, to'ylar qilingan. Bu har bitta qarish uylar onajonimmi, otajonimmi ko'zi. Bu tarix, bu tarixiy uylar saqlanib qolinishi kerak. Shuning uchun men Otabek Sattoriyni men himoya qilaman. Hamma blokerlarni iltimos qilaman. Yig'ilaylik.
yig'ilib turib, men ertangning hamma blokerlar uchun men press kompress qilib chiqaman, press qilib chiqaman. Bemalol mana Nasimjon xolib deputat sifatida xalq nomidan men gapira olaman. Butun xalq Otabek Sattoriyni ozodligini so'rayapti. Mana kommentariyalarni qarang. Yo Otabek Sattoriy qamalsin degan joyi yo'q. Otabek Sattoriyga ozodlik, Otabek Sattoriyga ozodlik deyapti butun dunyo bo'yicha. Xalqqa kuchi bu to'lqindir. Xalqqa bu suddan ham kattadir. Bu xalq shu insonni chiqaraylik deyapti. Bu nima uchun? Bitta Otabek Sattoriy to'g'risida gap ketayotgani yo'q. Butun O'zbekistonda kuyib pishib xalq uchun, el uchun, yurtimiz ravnaqi uchun, birlashtirish uchun biz O'zbekistonni to'zitish emas, birlashtirish uchun biz xizmat qilyapmiz. Shavkat Miromonovich oboryotgan siyosatlarini oboryapmiz. Tekinga ishlayapmiz. Hamma blokerlarni otasiga, onasiga rahmat. Bir so'm pul olmay, bu Qashqadaryo ham, Surxondaryo ham butun O'zbekiston xalqi murojaat qilsa, o'zini riskovat qilib, kapanni yelkiga tashab ketishyapti. Shuhrat Musoyevga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Nasimjon, Nasim Xolibga ham, Islombekka ham, Otabek Jo'rayevga ham, Otabek Sattoriyga ham, ota-onasiga ming rahmat deyman. Xalqi qanaqa mavzularni ko'tarib chiqdi? Axir bu xalq qahramoni-ku. Xalq qahramonini biz himoya qilishimiz kerak. Qaysi insonda ayb yo'q? Qaysi inson bir xato ish qilib qo'ymaydi? Kuni to uyi yo'q bo'lsa, joylari buzilib anaq qilinayotgan bo'lsa, bu yana sinisi o'sib kelyapti, sinisini uzatish kerak. Ota-ona qarib qolgan, ko'ryapsizlar. Velosipedda yuribdi. Agar anta 3-ta 4-ta mersi bo'lsa yo jip kaptivalari bo'lganda maylimidi? Bu poraxo'r, bu korrupsioner desek. Uyini ahvolini ko'ryapsizlar. Qanaqa otasi haligacha velosipedda yuribdi. Otaxonni ko'rib men o'zimni dodammi, o'zimni onalarni ko'rib, o'zimni onamni ko'rgandek ko'ryapman. Baraka topkirlar, musulmonchilik ham, sudga ham, prokurorga ham ta'sir qilish kerak. Roza Ramazon kunlari hammamiz roza tutyapmiz. Namoz o'qiyapmiz 5 mahal. Xudodan so'rayapmiz. Xudodan so'rab amallarni qilib turib, shu insonga azob bersak, bu o'tadimi? O'tmaydi. Shuning uchun hurmatli hokim bova, shu mart bo'lib Otabek Sattoriyidan men hech qanaqa anaqa nizoim yo'q. Sizni bitta qo'ng'irog'ingiz. Shu suddan ozodlikka chiqarsangiz, shu inson ota bolasi yetti pushtimdan sizni duo qiladi. Undan ko'ra birgalikda ishlaylik. Xalq muammosini ko'tarib chiqib, hokim bova, Otabek Sattoriy bitta stolda o'tirib, kerak bo'lsa video kamera olib bering shu bolaga. Shu kompyuterni olib bering. Ano men Otabekjon, men hokimman. Har kuni selektordaman, har kuni davlat ishida yuribman, xalq farovonligimdan yuribman. Shuni birgalikda ishlaylik desangiz, shu Otabek Sattoriy ham yo press klubingizga oling, ishga oling, oylik bering, birgalikda ishlang. Naborat hokimiyatga shu kamchiliklarni hokim bo'yiga ko'tarib chiqib, katta televideniyaga qo'yib, mana men bu hokim bo'yi men bu joyga gaz o'tmayapti, men bu joyga kanalizatsiya o'tmayapti. Men bu inson bola pulini ola olmayapti ekan. Men bu insonlar ishsiz yuribdi. Mamutda minglab yoshlar Rossiyaga ketmoqchi, chet elga ketmoqchi, hozir chet eldan yana kelishdi, ishsiz yuribdi. Shular bir jinoyatga kirib ketmasin, boshqa ishga kirib ketmasin, yomon yo'lga kirib ketmasin deb hokim buvam bilan birgalikda ishlaylik. Kelishib olaylik, biz erkakmiz. Mana oldin ham erkakchilik mana urushib, ertasiga yarashib bir pasta ketilaverardi. Mahalla yarashtirishi bor, sud yarashtirishi bor, qonunlar bor hozir. Bir-birini o'sha sud qamash emas, biza maqsad prokurorni ham sudni ham qamash emas, shuni tarbiyalash, kelishtirish, ikki tarafni kelishtirib qo'ysa, sud ham kerak emas bu yerda. O'sha oqlab chiqib ketadi, bir-biriga da'vo ham qilmaydi. Keling shu Otabek Sattoriy 80-yil ekan, shuni yo'lga solvoraylik. Hali bu xato ishqa qildi deyotganim yo'q. Otabek Sattoriy juda to'g'ri mavzularni ko'tarib chiqdi. Juda xalqqa yo'li yo'q. Kalishda yurishibdi, loyda yurishibdi deb shu qattiq chiqishlar qilgan. Buni nimasi yomon? Bu o'zimizni kamchiligimizni tan olsak, shu joyga yo'l o'tqizsak, kanalizatsiya o'tqizsak, gazi yo'q bo'lsa gaz olib borsak, suv yo'q bo'lsa suv olib borsak, nimasi yomon buni? Prezidentimiz aytayotdilar, meni xalqim keyin emas, hozir yaxshi yashash kerak deyotdilar. Shu uchun hamma
Ana, men iltimos qilaman, men pul ishlab, pul uchun emas, biz qancha ko'p bo'lsak, bir-birimizga yordam qila olamiz. Mana shu mahalgacha men kuzatib bordim. Albatta, sudda ham, prokurorga ham oqlov qaror chiqarib, Otabek Sattoriyga qo'yib yubordim. Lekin bugun 6 yil 6 oy bergandan keyin bu bitta Otabek Sattori blogger emas, butun O'zbekiston jurnalistikasi, butun AOK, butun blogerlarga og'zini yopish deb hisoblayman. Demak, biz hamma blogerlar bundan ham puxta ishlashimiz kerak, bundan ham akkuratni bo'lishimiz kerak, hech qanaqa sabotaj, bunaqa bir santajlarga uchishimiz kerak emas, faqat davlatimiz ravnoqi uchun, xalqimizni birlashtirish uchun, haqiqatdan xalqimizga gaz, svet, kanalizatsiya qaysi mavzuda qiynalayotgan bo'lsa, demak chiqarishni boshlayveramiz. Chiqarishni boshlaymiz, qatta kamchilik bor. Qatta kim ishlamayapti? Buni prezidentimiz aytgandek rasmini qo'yib, familiyasini qo'yib, mana shu tumanda, shu joyda shu ishlamayapti. Prezidentimiz aldayapti, xalqqa aldayapti deb qo'rqmasdan chiqish qilamiz. Shu chiqishda ham shaxsga tegmay, o'sha provokatsiya ularni anaqa tuhmatlariga uchmay qattiq chiqish qilamiz. Orqaga qaytish yo'q. Buni prezidentimiz aytayapti. Biz orqaga qaytmaymiz deb turgan joylarida, har bitta blogerni men himoya qilaman deb turgan joylarida biz chekinib akop ichiga kirib olsak, biz vatan xoini emasmiz, biz sotqin emasmiz. Demak, prezidentimiz aytayaptilar, blogerlarni har bittasini orqangda men turibman dedilar. Demak, bizning orqamizda prezident turibdi. Biz haqiqat, adolat uchun birlashamiz. Davlatimiz tinchligi uchun, O'zbekistonimiz ravnoqi uchun, ishsizligi yo'q qilish uchun, eksportni rivojlantirish uchun, yoshlarimiz bekor jinoyatga kirib ketmay, hammasini ish bilan ta'minlash uchun, yo'l, kanalizatsiya, svet, suv xalqimizga yetib borishi uchun hammamiz xizmat qilamiz. Iltimos, Olim Sulaymonov YouTube kanaliga podpisatsiya qilinglar. Biz qancha ko'p bo'lsak, shuncha yaxshi. Men pul uchun emas, men hali ham tekshirishlar mumkin. Men YouTube dan bir so'm ham olmayman. Men o'zim tadbirkorman. O'zim ishlab chiqarish bilan shug'ullanaman. 7 ta yetim uylantirganmiz. Butun mana koronavirus paytida ham xalqimizga birinchi saxovatlarga pul o'tkazib berdim. Xalqimizga 80 ta 60 ta 120 ta insonlarga yordam qildik. Pul tarqatdik. Oziq-ovqat mahsulotlarini tarqatdik. Nima uchun? Yangi O'zbekistonda prezidentimiz juda ko'p islohotlar olib boryaptilar. Hamma insonlar hojga bora olmasdi, bemalol hojga boryapmiz. Ertalab azonlar aytilyapti, namozlar o'qilyapti. Ro'zalarni qo'rqmasdan tutyapmiz. 5 mahal namoz o'qiyapmiz. Qachon bo'lgan O'zbekistonda bu? Bu yangi O'zbekiston prezidentimizni to'g'ri olib boryotgan islohotlar uchun. Asossiz qamalganlar oqlanyapti. Aybsiz deb topilib, reabilitatsiya qilib, oqlanib, shaxsi sani oilasiga qaytib, ota-onasiga qaytib, prezidentimizga minnatdorchilik bildiryapmiz. Agar bilgan bo'lsanglar, 66 yil yer qimillaganda, O'zbekistonda yer qimillaganda 12 ta respublikadan kelib, krallar qo'yib, uylar qurilgan. Hozirgacha Shavkat Miromonovich paytda butun respublikada qurilgan uylar emas, bitta O'zbekiston prezidentimiz farmoyishiga to'g'ri olib borayotgan siyosatlari uchun 10 minglab, 20 minglab kranlar qo'yilgan. Andijonda, Farg'onada, Toshkentda, Toshkent viloyatida, Samarqandda, Qoraqalpoqda, Surxondaryoda butun O'zbekiston bo'ylab kranlar qo'yilib, qurilish ishlari olib borilyapti. Minglab uysiz odamlar uy bilan ta'minlanyapti. Kam ta'minlangan nogiron insonlarga uylar berilyapti. Birinchi to'lovlari davlat tomonidan to'lab berilyapti. Minglab insonlar bitta hovlida 12-13 ta oila yashardi. Aka-uka bir-birini 40 pichoq edi. Hozir nima bo'yapti? Har bitta oila yosh oilalarga deb, yosh kelin-kuyovlarga deb, yangi uylanganlarga deb uy-joy berilyapti. Kam ta'minlanganlarga berilyapti. Urush qatnashchilariga berilyapti. Mana urush qatnashchilariga 12 milliondan pul berildi. Obolab, qadrlab, juda ulug' vatan urush qatnashchilarini o'zlari shaxsan borib so'rashib, shaxsan o'zlari 12 milliondan tarqatib, butun uylariga chin ta'mirlab, juda imkoniyatli berilyapti. Qadrlanyapti. Bu
insonni bu qachon O'zbekistonda bo'lgan? Bu Shavkat Miromonov uchun to'g'ri borayotgan siyosatlari uchun bo'yapti. Yana juda ko'p islohotlar bo'yapti. Mana ko'ryapsiz, narxlar tushishi bo'yicha, mana yog' oshib ketdi, go'sh oshib ketdi, har bitta hokimiyatga topshiriq berildi, narxni tushirish, kontrol qilish, qo'shimcha soliqdan ham ozod qilinsin, o'sha qimmat bo'lib ketgan oziq-ovqat mahsulotlari deyaptilar. Yog'lar mana tushirilyapti, mana ertangining shakar, un, go'shtlar tushirilyapti. Tanirovkalar mana xudo xolasa narxlari tushiriladi yo bekor qilinadi. Shtraplar bekor qilinyapti mana sekin-sekin. A bu qachon bu O'zbekistonda bo'lgan? Keyin so'z erkinligi. Mana ko'rvasizlar, qachon bu so'z erkinligi bo'lgan? Mana men ham O'zlidi partiyasidan deputatman. Har kuni chiqish qilyapman. Har kuni o'sha xalqimizdan murojaat kelib tushyapti. Men xalq vakili uchun xalqning fikrini men vazirlikka, oliy musaddada tashkilotlarga, senatga, hamma yoqqa prezidentgacha murojaat qilib chiqilyapti. Shu bilan prezidentimizga, yurtimizga, xalqimizga, O'zbekiston ravnaqi uchun xalq xizmat qilyapmiz. Bu davlatga qarshi emas. Davlatimizni shu kamchiliklarini yo'q qilaylik birgalikda. Biz blogerlar, jurnalistlar shuni yoritib borishimiz kerak. Biz qancha jurnalistikani bekitsak, agar har bittasini og'zini bekitsak, 40 yil, 100 yilda ham o'zgarish bo'lmaydi O'zbekistonda. O'zbekistonda qachon o'zgarish bo'ladi deyapti Shavkat Miromonovich. Qachonki qattiq o'zimizni kamchiligimizni tanqidni to'g'ri qabul qilib, shuni borib joyida tuzatsak, xalq rozi, xudo rozi. Butun xalq, butun dunyo rozi, to'g'rimi? Shu uchun blogerlardan xabo bo'lmanglar. Bloger bor ekan, tekinga hokimlarning ishini, o'sha deputatlarning ishini qilishyapti. O'sha kamchiliklarni yorityapti. Uyma-uy borib, xalqqa muammosini ko'tarib chiqyapti. Bettigi ariza, murojaatlar chiqyapti. Ey, bu yerda bitiyapti. Bu yerda uysizlar ro'yxati tuzilyapti. Uysizlar murojaati olib chiqilyapti. Ey, bu yerda uylar berilyapti. Har yili minglab, 10 minglab uylar topshirilyapti. Insoflik, inson insofi bo'lish kerak. Mana yangi O'zbekiston Shavkat Miromonovich to'g'ri olib borayotgan siyosatlari tufayli minglab odamlar uyli bo'yapti, joyli bo'yapti. Albatta to'g'ri kamchiliklarimiz bor, hali qiladigan ishlarimiz bor. Lekin 4 yil, 5 yil ichida shuncha ishlar bo'yapti. Oshkoralik qachon bo'lgan? Demokratiya qachon bo'lgan? So'z erkinligi qachon bo'lgan? Demak, Otabek Sattori ozod etilishi kerak. Nimaga? Bu prezidentimiz siyosati. Buni prezidentimiz xohlayapti. Demak, bu tanqid qilib, xalqqa muammosini ko'tarib chiqib, ovozi o'chsin, yana boshqa blokerlarning ovozini o'chiramiz, Otabek Sattorini qamab degan bo'lsa, katta xato qilasizlar. Bizga apellyatsiya tartibida xudo xolasi mana juda yaxshi advokatlar ishladi. Umid ekan bundan yana bitta ayol. Otasiga rahmat. Hamma roza oyam kunlari duo qilyapti shu advokatni. Shu blokerlarni borib, hamma qo'llab Toshkentdan borib o'sha Otabek Sattorini har gal sudida qatnashyapti. Endi azgina ham uyat bo'lish kerak. Iltimos qilaman hokim bova, Otabek Sattori, kechiring. Bir-biringlar bilan kelishib olinglar. Iltimos qilaman. Sud ozodlik berish kerak. Prokuratura albatta chiqib o'zini so'zini aytib ozodlik berish kerak. Bu bilan bu yaxshilikka yetib bormaymiz. To'g'ri, xatosiz bandaning o'zi yo'q. Otabek ham qattadir xato qilgandir, qattadir emotsiyaga berilib ketgandir, qattadir mo'sht oshirib yuborgandir. No, bu uni niyati yomonlik emas. Xalq uchun chiqqan. Shu uchun butun xalq sudga har kuni kelishyapti. Nohaqki shundan bilmayapsizlar. Xalq to'lqindir, xalq daryodir, xalq xohlayaptimi? Sud ham shunga shiddatsiya qilish kerak, prokuratura ham shiddatsiya qilish kerak. Negaki Otabek Sattori jinoyat etgan emas. O'zini telefonini sindirgandan keyin uni ichidagi millionlab milliardlab mablag'ga teng bebaho anaqalar uchun yo'q qilingandan keyin albatta u 5 million emas, 50 million ham 100 million ham u usher bo'lishi mumkin Otabek Sattori uchun. Nega bu haqda gapirilmayapti? Bu ichida yotgan ota-onasini, bolalarini katta bo'yotgani, tug'ilgan kunlar olinishi mumkin, to'ylar olinishi mumkin, uyi qurilishi, faktlar, yana qanaqadir sekretni dokumentlar bo'lishi mumkin. Nimaga bu haqda hech kim gapirmayapti?
Shu uchun Otabek Sattoriyga ozodlik talab qilaman. Iltimos, hurmatli prokuror xodimlari, hurmatli sudyalar, iltimos, Otabek Sattoriy ozodlikka chiqarsanglar, obrigingiz oshadi, tushmaydi. Prokurorni ham obrigi oshadi, sudni ham obrigi oshadi. Iltimos, Otabek Sattoriyga ozodlik. Hammaga iltimos qilaman. Olim Sulaymonov YouTube kanaliga podpisatsiya qilinglar. Biz qancha ko'p bo'lsak, shuncha muammolarni ko'tarib chiqamiz, xalqimiz uchun xizmat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Qibray tuman kengashi xalq deputati Olim Sulaymonov. Hurmatli blogerlar, ertaga inga bir chiqishlar qilaylik. O'sha podpisikga ko'p blogerlar kelsa, men yaxshi chiqishlar qilaman. Bemalol ochiq bo'ladi. Bu yerda hech kim shaxsiga tegmaydi. Albatta Otabek Sattoriy to'g'risida O'zbekistonimizni kelajagi haqida, ertaga O'zbekistonimizni mashi xalqi boy bo'lishini, butun Rossiya, Qozog'istonga chiqmay O'zbekistonimizda ish joyi yaratish to'g'risida, eksport masalasi bo'yicha va hammamiz prezidentimizni hozirga oborayotgan to'g'ri siyosatlarini birgalikda 34 million xalq bir mushu bir tan bo'lib, xudo xolasa O'zbekistonning yuksaligi uchun, tinchligi uchun, birlashishi uchun xizmat qilamiz. Faqat niyatimiz yaxshilik va O'zbekistonga, prezidentimizga yordam qilish. E'tiboringiz uchun rahmat. Qibray tuman kengashi xalq deputati Olim Sulaymonov.